سلام همه ی ریکوشتان پارک وزیل پارت او تیبا ریکوشت پارک وزیل قید تو خورسان مثل با مزغانی که تیک سلام میگه جن نمیگه خب کمیل بارکن او ای استافرلاخ وی استافرلاخ سویت یال میدم یالان آچ قزد قوی بگن توبه قلدم مومین مگه پلیچکن آچی نب تخاب آچتم منقنی ریکوشت قانچه دو بلندر را آلاسیز آز یه درمز ایلی دولار ای Okay, qanisiz. Alo, qochib ketdilar akam. O'yin ismini debdi, mana senga aytdi. Gul berdim tikonsiz, o'yna beri ishtonsiz. Hoppa. Bo'ldi, hazillashdim. Fakki ko'rsatmay. Uf, shu qizlar zerikadimi deyman, mana tovani olib, bu yoqdan bu yoqqa yugur-yuguradi. Qarang, yediramiz. Bo'lsin, olsin. Ey, hijobli qiz ekan, qaranglar. Undan ko'ra shu tovani olib tuxum pishirsangiz bo'lmaydimi? Quymami? To'g'rimi, bolalar nima dedinglar? Voy, charchamadim, orqadan yuguraverib. Panashdi. Etaya, Shamil. Ha, Shamil nimaga? Voy, chiqib ketdi, og'ir. Ay, Shamil, oyog'i charchadimi deyman?